Assalomu alaykum, futbol xulosa mantara e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Faqat Barselonaga o'tishi mumkin. Manchester United hujumchisi Marcus Rashford faoliyatini qayerda davom ettirish haqida bir qarorga keldi. Tudo Fishers nashrining xabar berishicha angliyalik forward Barselonaga o'tmoqchi. Futbolchiga Turinning Juventus va PSG klublari qiziqish bildirmoqda. Biroq Marcus faqat ko'k amarliklar uchun o'ynashni istamoqda. Agar tomonlar kelisha olishsa, shartnoma mavsum oxirida yakunlanadi. Rashfordning qizil libslar bilan shartnomasi 2028-yilning yozga qadar tuzilgan. Uning transfer narxi 70 million yevroga baholanmoqda. Premier Liganing joriy mavsumida 26 yoshli hujumchi 16 o'yin o'tkazib, 2 ta gol urdi va golli uzatmani amalga oshirdi. Lewandowski Saudiyadan kelgan 2 yirik taklifni rad etdi. Barcelona hujumchisi Robert Lewandowski jamoani tark etishga shoshilmayapti. Polshalik futbolchi mavsumni muvaffaqiyatli o'tkazmayapti va mishmishlar uni Saudiya klublaridan biriga o'tishi mumkinligi bilan bog'lamoqda. Keyin tarqalgan xabarlarga ko'ra 35 yoshli forward hatto yanvarda ham ketishi mumkin. Bu esa Barselonaga boshqa o'yinchilarni sotib olishga sarmoya kiritish imkonini beradi. Jurnalist Adrian Sanchezning xabar berishicha Lewandowski Saudiya Arabistoni chempionatining ikki vakilidan taklif olgan, biroq ikkalasini ham rad etgan. Robert Lewandowski bu mavsumda Xavi Hernandez jamoasi safida 20 o'yinda maydonga tushib, 9 ta gol urdi va 4 ta golli uzatmaga mualliflik qildi. Ishonchli koeffitsientlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyada yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Yevropa Superligasi qachon boshlanishi ma'lum bo'ldi. Yangi keng ko'lamli futbol turniri Yevropa Superligasining boshlanish sanalari ma'lum bo'ldi. Insider Hokain Marotaning ijtimoiy tarmoqlar orqali xabar berishicha, musobaqa 1,5 yildan keyin boshlanadi. Eslatamiz, Superliganing yo'lga qo'yilishi Yevropa sudi qaroridan so'ng real bo'ldi. Sud FIFA va UEFA'ning 2,5 yil avval turnir tashkil qilishni taqiqlash bo'yicha harakatlarini noqonuniy deb topdi. Bu qarordan keyin Yevropa qonunchiligiga muvofiq Yevropa Superligasi yo'lga qo'yilishi mumkin. Superliga formati qanday bo'ladi? 2025-yilda start olishi kutilayotgan Superliganing formati qanday bo'lishi barcha uchun qiziq. Quyida ehtimoliy format bilan tanishishingiz mumkin. Umumiy 64 ta jamoa qatnashadi va 3 ta divizionga bo'linadi. Start, Gold va Blue. Bu degani jamoalar divizionga tushib ketishi mumkin. Har bitta jamoa mavsumda 14 ta o'yin o'tkazadi. 7 ta uy va 7 ta safar uchrashuvlari. Turnir 2 bosqichdan iborat bo'ladi: davriy va play-off. Eslatamiz, ushbu format hali tasdiqlanmagan. PSG Real va Barsaga qarshi boradi. PSG UEFA Superliga ishida Yevropa sudi qarori ularning foydasiga chiqmasligini allaqachon biladi. Shu sababli Nosir Al-Hilayfi hozirda Yevropaning top klublar rahbarlari bilan muloqot qilmoqda. U ularni hujjat imzolashga ko'ndiradi. Unga ko'ra, bu klublar UEFA turnirlarining ishtirokchisi bo'lib qolish va Superligaga chiqmaslik majburiyatini oladi. Bu haqda Mundo Deportivo o'z sahifalarida xabar berdi. Xabaringiz bor, Superliga loyihasini hozirda faqat 2 Yevropa granti, Real va Barcelona qo'llab-quvvatlamoqda. Manchester United futbolchining transferini yakunladi. Manchester United futbolchisi Donny van de Beek hamda Eintracht o'rtasidagi shartnoma jarayonlari tugadi. Bu haqda Fabrizio Romano o'z sahifasida xabar berdi. O'zaro hujjatlar almashinuvi Frankfurtdagi tibbiy ko'rikdan so'ng amalga oshadi. 1 yanvardan boshlab Donny Eintrachtda ijara asosida o'ynay boshlaydi. Uning narxi 11 million yevro bo'lib, MU tomonidan 4 million yevrolik bonuslar ham olinishi ko'zda tutilgan. Manchester Unitedning eng katta muammosi aytildi. Manchester United himoyasi Luke Shaw Liverpool maydonidagi golsiz durangdan keyin jamoasining joriy mavsumdagi muammolari haqida o'z fikr-mulohazalarini bildirdi.
Bu haqiqatan muhim uchrashuv bo'ldi. Keyingi paytda biz juda ko'p to'p o'tkazib boryapmiz. O'tgan mavsumda biz 0-7 hisobda yutqazgan Enfieldga qadam bosish oson bo'lmadi. O'sha o'yinni unutganimiz yo'q. Bu faoliyatimdagi eng yomon xotiralardan biriga aylangan. Liverpool bilan qayd etilgan durang to'g'ri yo'nalishda ketayotganimizdan dalolat. Biz to'p bilan harakat qilayotganimizda ko'p narsaga erisha olamiz. Lekin men himoyachi sifatida himoya e'tibor qaratish shart bo'lgan nuqta ekaniga urg'u berish kerak deb hisoblayman. Har bir bahsda mustahkam himoyalanishimiz kerak. Endi har doim qayerda o'ynashimizdan qat'iy nazar himoyani mustahkam ushlashni o'rganishimiz va buni davomli tarzda amalga oshirishimiz talab etiladi. Hozirgacha aynan himoyadagi barqarorlik katta muammo bo'lib kelayotgan edi deydi Luke Shaw. Keyin Bavariyada super ser mahsullik namoyish etyapti. Harri Keyn Bundesliga doirasida Wolfsburgga qarshi bo'lib o'tgan bellashuvda jamoasining g'alaba goliga mualliflik qildi. Bavariya forvardi 8 mavsumdan buyon kamida 25 ta gol urib kelmoqda. Keyin 2017-2018-yilgi mavsumda o'z rekordini o'rnatgan. O'shanda Tottenham safida 48 ta bellashuvda 41 ta gol kiritishga muvaffaq bo'lgandi. Keyin joriy mavsum Myunxenliklar tarkibida 22 ta bellashuvda maydonga tushib, 25 ta gol va 8 ta assistga mualliflik qilgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.